شو بلا ما رسيك كتكم بيش يل وشتي شلادم لكن ما نخيرم ده وجه إيرم تشق كتكم وجه بول ده بلا ران وطو ويلانجا هيا چون قوت كتارگان كين اشتكم جه بو عيولم خيونات قلب نما قلب باش قلب لان او پچه زی نودر قویدم اون از گه پچات قویدم شه چوم هستم ده نما بو بوات گنم ایال اوشه ایکنچه ایال اوزی گه پچه ها نما قلب اینده کنداشم قاچ گن او پچه زی اول گن اون از رانیم بو گن من یرم خیانت نه کچر میده یورپ منو قولم اوزم نکیمز آیاغلانم اوزم نکیمز خیال پش خجوید ایالم بارده آلم گه باره کتمگن ایدم نمه که من نبرد شه ikkinchi ayolimdan kutgan edim lekin afsuski bu unaqa emas sevgan odam o'sha birinchi ayolim ekan shunaqa pushaymon qildim 19 yil berdi erimga qamoq jazosini berdi hukmni o'qidi o'sha yarim umrdi bo'ldi o'sha yurganini o'zi mani baxtim edi просто yurganini uylangani hammasi mani baxtim edi kelmasa ham bolamni otasi tirik deb his qilib yurardi sudda kelganda уже o'zim hayron bo'ldim nimaki bu rossiyada edi bir pasda yetib keldi o'g'lim telefon qilib aytibdi bu bir pasda yetib kelgan shokka tushib qoldim qarasam sudda o'tiribdi eng oxirgi sud как раз nima edi 19 yil manga bergan edi ham ayolim oxirigacha boraman deb hech qachon nima qilmayman deb kutaman deb bir yil emas 5 yil emas 10 yil emas 19 yil dedi manga farqi yo'q dedi oxiri qarshiga ketdi qarshida bizlar o'sha qarshida nikoh qilib o'sha yerda zaks olganmiz shu 3 oyda bir marta ruxsat berardi shu 3 oyni kutib o'sha kunni bilamiz o'sha 17 martda keladi o'shani kutib odam nima bo'lib qolardi shu xatlar yozib nima qilib xilma qilib hech qachon unaqa xat ham yozmagan o'zim unaqa xat yozgisi keladida muhabbatingiz уже sekin sekin ochilib ketaverar ekan bora bora odamlar borku например aytadi va san nimaga bording san tashlab ketdiku degan gaplar ham bo'ldi man hech qaysi biriga ahamiyat bermaganman faqat kurashdim hayotim bilan kurashdim yo'q yomon ham yaxshi bo'ladi yomon ham yaxshi bo'ladi deverdim rahmatli islom karimov ayollar o'tiribdi salom alaykum nima bo'ldi o'g'lim man aytdim mana shunaqa kimdir qanaqadir nima quvlyapti mani o'rtoqda bir joyga boramiz dedi keyin bitta joyga olib bordi katta uy shunda kresloda islom abdug'aniyevich yonida shavkat miromonovich o'tirdi tepamda xudo bor man yolg'on gapirayotgan edim hayron o'zim mana shunda bitta kresloda o'tiribdi ikkalalari islom abdug'aniyevich rahmat sizga shunchalik insonlarga nimalarga yaxshi yo'l qilib yordam berib yo'q dedi buni shavkat miromonovichga rahmat degan bu narsani hammasi bularni nimasi dedi bularni ideyasi bu quvvatni hammasi bularga rahmat degan tushda shohlarni ko'rish bu yaxshi nima prezidentimiz amissiya berib 8.5 yilni qisqartirib berdi o'sha bilan 10.5 yil o'tirib chiqdim pandemiya boshlandiku o'sha oyi erim shu uyga kirib keldilar o'zi unda na qaynonam na qaynotam o'tib ketishdi endi bu ham bir armonda bolam уже mandan ham katta bo'lib ketgan xuddi o'sha butun umr yashagandek yashayapmiz o'rtamizda hech narsa bo'lmagandek man hammasini orqamga tashlaganman наоборот чем rossiyaga borgandan boshqa chet elga borib o'zimizda ishlagan yaxshi ekan man shunisini tushundim ishga boramiz xursand bo'lib gaplashib yana oilamizni oldiga kelib oilada eng yaxshi narsa shu ekan to'yimiz bo'lmadi mana nima qilmadik постоянно shu gaplarni aytib yurardi aytdim nima qilamiz man ham ko'rmadim to'y mana o'tyapmizku nima qilamiz endi xudo xohlasa o'g'il to'y o'g'limizni uylantirsa o'sha ikkalamiz to'yimiz bo'ladi deb mana shunaqa deb yurardim haqiqatdan kelin libosini kiymaganim manga armon erimga ham armon bu narsa uyimizni oldi anaqa bor edi selsovet degan joy o'sha yerda zaks berardi har juma kuni zaks kelardi o'sha yerda turardik bizlar har ko'rganimda har xayolga borardim man havas qilardik erim aytardi xudo xohlasa bo'lib qolar bizda ham deb mani o'g'lim bu narsaga qarshi ham bo'lmadi bizni baxtimizga kurashuvga ham yordam berdi boshqa farzand bo'lganda man bormayman ona shu yoshda sizga bu uyat deyishi mumkin o'g'lim aytdiki hayotga bir marta kelasiz oyi boring
deb menga daldib turib. O'g'lim juda ham aqlli, u tushunadigan bo'ldi. U birga mehr bilan tushunsa tushunadigan bo'ldi. Chunki tarbiya boshqacha bo'ldi. Bu juda ham boshqacha. Mayli, hayotda kimata kelmaysiz oyi. Siz birinchi dadam bilan to'yingizni qilsangiz, keyin mana nasib qilsa bizniki deb aytdi. Birga keldik. To'yxonada biz bilan birga bo'ldi. O'zgardi, bola boshqacha yig'iladi. Aslida olganda mana shu o'g'lim mana otam bilan yarashasiz oyi. Ajrashmaydi. Otamiz yaxshi, tashab qo'ymaymiz degan bola mana shu. Otasini tashab qo'ymagan bola mana shu. Baxtliman, juda ham baxtliman. O'zlari keldi, o'zlari tabrik qildi bizni. Juda ham xursandman. Ayniqsa kirgandan keyin onajonim qo'shig'ini aytgandan keyin. Bu mana armonim edi, haqiqatan. Onam ko'rganda bo'lardi, mana shu narsalar bo'lmadi. Nasib qilmaganda o'sha narsa. Lekin kech bo'lsa ham qildim, balkim arvohlari ko'rib turgandir. Otasiz, onasiz to'yda anaqa bo'lish juda qiyin ekan. Bu to'y bo'ldi, hamma keldi, hamma. Lekin ota-onamiz yo'q. Yana bitta armon o'sha ekan. Ota-onamiz yo'qligi armon bo'ldi endi. Baribir hayot shunaqa ekan-da. Undan ogoh bo'lgan onajonim. Onajonim, siz mehribonim. Onajonim, siz xushsavonim. Qo'shiqlarni aytgandan keyin onamni qiyinchiliklari ko'z oldimdan o'tib ketdi. Xursandchiligim ichimga sig'may ketdi. Baxtli insonman. Ota-onamni ko'rib bo'ldim. Hayotimiz bo'lgan qiyinchiliklarni ko'rib, misol shunga onam ham baxtli bo'lishga haqlidir. Ona, ota-ona haqqi bor bu hayotda. Mendan oldin olmasin deb duo. Xudo xohlasa mana hammasi yaxshi. Hamma keldi. Biz taklif qilgan insonlarni hammasi keldi. Hammasi xursand. O'yin kulgi bo'ldi. Hammasi tabrikladi. Xudo xohlasa hammasi bundan yo'lini yana yaxshi bo'ladi. Televizorga chiqdim. Shunaqa kanalda shu to'yim bo'ldi ham deb afsus qilmayman. Juda ham baxtliman. Erim mendan ham battar baxtli. Xudoga shukr. Ko'rdingizmi, niyat shunaqa bo'ladik. Ertayu kechi bo'lmasdan baribir bir kun emas, bir kun ro'yobga chiqadi, amalga oshadi. Endi g'oyibdan, to'g'rimi? G'oyibdan. O'rtoqlarim, tanishlarimda to'yda 200 ta, 300 ta bo'lsa, menda million odamlar bo'ladi endi, Xudo xolasa. Televideniya butun dunyo ko'radi bu narsa. Telekanalimizga shunaqa rahmatki, hech odamni armonda bo'lmaydigan narsa, hayotda u narsani o'ylamasdan o'sha narsani, armonlarni o'zimizga olib keltirib, mana shu baxtlimiz ko'rsatib, bizani shunaqa xursand qildi, oilamni xursand qildi, aka-ukalarimni, opa-singillarimni, o'rtoqlarimni shunaqa xursand bo'lib ko'rib, sani ham kuyov kostyumida ko'rarkanmiz ko'rib, hammasi xursand bo'lib, shunaqa nima bo'ldi. Hislar bu qanday muqaddas nom bu, shukronalarim ayta-ayta xotirjam makon. Ko'rsatuvimizda qatnashgan hech bir qahramonimiz taqdirini, o'tmishini biz muhokama qilmaymiz. Bunga haqqimiz ham, yoki ularni kimgadir o'rnak qilib ko'rsatish istagimiz ham yo'q. Baxtlimiz loyihasining maqsadi orzularni ushaltirish. Hayotida kostyum shim kiymagan, oq ko'ylak kiymagan, bunday baxtni his qilmagan insonlar qalbida armonga joy qoldirmaslik. Bugun sabrli, matonatli qahramonimiz 47 yoshida oq ko'ylak kiydi, to'y ko'rdi. Demak, biz maqsadimizga erisha oldik. Azizlar, agar to'y borasa sizni ham orzularingiz bo'lsa, unda bizga murojaat qiling, biz albatta siz bilan bog'lanamiz. Baxtlimiz armonlarni yo'qqa chiqaruvchi yagona loyiha. Baxtlimiz.